Ibo, yutqizsang, ustingdan qotib tashlayman. Bos! Bos! Erkakmisan? Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. O'rtoq, man senga mana bu sumkani 50 dollarga oldim dedim-ku. Man o'zim buni 35 ming so'mga olgan edim. Voy jinni, man olmoqchi edim bundan. O'rtoq, Sarvar menga seni yaxshi ko'raman dedi. Voy, zo'r-ku, gaplash. E, yo'q, qo'rqaman. Uyimdagilar bilsa, urishib berishadi. Mana qara, Sarvar, yaxshi ko'rganing bormi? Yo'q. Man seni bugundan boshlab yaxshi ko'rganingman. Tush oldimga fanta olib berasan. Oy, yur, tarix darsi boshlangan. E, kiramiz-da, shoshma. Ey, o'tgan safar yegan shapatni esingda yo'qmi? O, yur. Ko'tar, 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 ko'tar. Ey, bo'pti, keyingi darsga 18 paragraf konspekt qilib kelasizlar. Xo'p, ustoz. O'ynashni bilmas ekanlar-yu. Man birinchi qora. Tez chiqsin, tez. Qarra, fantani yengisi chiqibdi, dushes. Bitta-chi. Bor, sotib ol. Yengi fantani qizg'angan do'stim, do'stligini emas, itligini bildim bugun. Au. Ay.